بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدرلي برادرلر، navbatdagi 29-chi darsimizga kelgan ekanmiz. Fiqhul Akbarni sharhini davom ettiramiz. Haq subhanahu va taolo qalblarimizni ixlos va samimiyatga to'ldirsin. Tillarimizdan haq kalimalar joriy bo'lishligini o'zi ta'minlasin. Botildan, adashish, xatodan o'zi bizlarni muhofaza qilsin. Suhbatimizni barchamizga manfaatli bo'lishligini nasib etsin. Abu Hanifa rahimahullohni Fiqhul Akbar matnlaridan navbatdagi matnni o'qiymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Va la yakunu fid dunya va la fil axirati shay'un illa bi mashi'atihi ay maqrunan bi iradatihi va ilmihi va qada'ihi أي حكمه وأمره وقدره أي بتقديره يقدر قدره وكتبه في اللحف المحفوظ ولكن كتبه بالوصف لا بالحكم. من أشمتنا إن شاء الله رب العالمين كوربت كامس. أبو حنيفة أيتيت لركي dunyoda ham oxiratda ham biror narsa mavjud bo'lsa, biror narsa hodis bo'lsa, hodisa yuzaga chiqsa, nima bo'lishdan qat'i nazar, o'sha bo'ladigan dunyoda ham oxiratda ham bo'ladigan narsalar faqat va faqat Allohning mashiati bilan bo'ladi. Ya'ni Allohning irodasiga maqrunan, Allohning irodasi joriy bo'lganda bo'ladi. Alloh xohlasa bo'ladi, ya'ni dunyoda yu oxiratda nima ish bo'lsa Allohning xohishi doirasida bo'ladi. Alloh xohlagan narsa bo'ladi. Va ilmihi, o'sha bo'lgan narsa, hodisa, mavjud bo'lgan vujudiyat Allohning ilmi doirasida bo'ladi. Bir hodisa voqea bo'ldi, bir narsa joriy bo'ldi, bularning barchasi Allohning mashiati va Allohning ilmiga ko'ra bo'ladi. Va qadoihi, Allohning qazosiga ko'ra bo'ladi. Qazoni Aliyul Qori hukmi va amri deyaptilar. Allohning hukmi bilan, Alloh subhanahu va taoloning amri bilan yuzaga chiqadi. Va qadarihi, ya'ni qadar bitta taqdir ma'nosi, miqdor ma'nosi ham bor. Ya'ni Alloh taolo nimani miqdor belgilagan bo'lsa, nimani qadar qilib yozgan bo'lsa, o'sha qadar miqdorida bo'ladi. Va katbihi fil lahf fil mahfuz, lavhil mahfuzda. Fil lavhil mahfuz, ya'ni lavhil mahfuzda yozilgan narsa bo'ladi deyaptilar. Mana shu joyda, demak, bir narsa dunyoda bo'lsa, bir bark daraxtdan uzilib tushsa, bir chumoli bir joydan ikkinchi joyga ko'chsa, bir inson dunyoga kelsa, bir inson dunyodan o'tsa, sizni xayolingizga kelgan kelmagan yer yuzida molekulalar sonini odamlar bugun 10 usti 100 nuqta deyishadi. Taxminiy hisob bu. 10 usti 100 degani 10 dan keyin yana 100 ta 0 bor degani. O'sha miqdordagi molekulalarning qachon paydo bo'lishligi, qachon yo'q bo'lishligi barchasi Allohning irodasi va Alloh subhanahu va taoloning ilmi, Haq subhanahu va taoloning qazosi, Alloh subhanahu va taoloning qadari asosida bo'ladi. Va bularning barchasini Haq subhanahu va taolo Lavhul Mahfuzga yozib qo'yganidek bo'ladi. Alloh uni yozib qo'ygan. O'sha bizni o'zbeklarda yoki sodda tilda aytiladi, peshonaga yozgani bo'ladi degan gapning aqida matni bu. Alloh Lavhul Mahfuzda nima yozgan bo'lsa, o'sha bo'ladi.
Velakin katbuhu bil vasfi la bil hukmi deyaptılar. Lekin Allah Taala lavh-i mahfuzga yozib qo'ygan narsalar qazo va qadar haqidagi mashiatga tegishli ilmga aloqador bo'lgan mavjud bo'lishi mumkin bo'lgan dunyo va oxiratdagi barcha kulliyotu juz'iyotlar zarradan tortib eng buyuk narsalargacha barcha barchasi Allohning yozuvi bilan lavh-i mahfuzga yozib qo'ygan narsasi bilan bo'ladi degani Abu Hanifa rahimahulloh yozishlik sifat tariqasida yozilgan bo'ladi deyaptilar. Hukm tariqasida emas. Bu nima degani? Masalan deylik, Alloh subhanahu va taolo lavhul mahfuzda qazo va qadarni yozishlik uchun qalamni yaratdi. Qalamga uktub dedi, yoz dedi, qalam nimani yozaman dedi, Alloh subhanahu va taolo bo'ladigan barcha narsani yozasan dedi. O'sha yozishlar yozilayotgan paytida, masalan deylik, falonchi falon ishni qiladi deb yozdi. Bu vasf hisoblanadi. Sifatlash hisoblanadi. Bir narsani bo'lishligini sifati hisoblanadi. La bil hukmi degani uni falonchi falon ishini qilsin degan buyruq bilan emas. Agar falonchi falon ishni qilsin deb yozganda edi, bir inson uni qilmasligini imkoni qolmas edi va bu oqibatda insonning gunoh ishlariga jazoga tortilishligini yo'qqa chiqarib qo'yardi. Maturidiy aqidasiga mana shu maslakda manhajda ixtilof qilishgan. Xilof qilishgan to'g'rirog'i. Mutazilalar aytadiki, qazo va qadar Allohning yozganiga ko'ra bo'lmaydi deydi. Agar deyshadi ular, qazo-yu qadar Allohning yozganiga ko'ra bo'ladigan bo'lsa, unda Alloh kofirlarni kofir bo'lishini ham yozgan bo'ladi va yozganga ko'ra kofir kofir bo'ladigan bo'lsa, biz qazoga rozi bo'lishimiz kerak. Qazoga rozilik kufrga rozilik bo'lib qoladi. Kufrga rozilik botildir. Deydi. Mutazilalar xuddi mana shu tushunchani tarqatishadi va bu fikr bilan ahli sunna val jamoani qazo va qadarga bo'lgan iymonlariga muxolif gapni gapirishadi. Bizni ahli sunna val jamoa xossatan Maturidiy aqidasi ulamolarimiz bu masalada mutazilalarni belini sindirishgan. Nima deyishgan? Kufrni ya'ni sodir qiluvchisiniga rozi bo'lish kufr hisoblanadi. Lekin kufrni qazo va qadarda joriy bo'lishi mumkin sifatlariga rozi bo'lmaydi hech kim. Ya'ni unga rozilik kufr hisoblanmaydi. U bo'lib o'tgan ishlarda, masalan, bir insonning boshidan bo'lib o'tgan jinoyatlariga rozi bo'linmaydi. Endigi bo'ladigan ishlardagi vasflarda kim kufrga tanlov bilan yursa javobgarligi bor. Mana shu o'rinda mutazilalarning kufr qazo va qadar masalasidagi kufrga rozilik qazoga rozilik bilan bir xil degan jumlasiga raddiya berib Maturidiylar aytadiki, kufrga rozilik bu qadarga emas. Ya'ni qadarga rozilik kufrga rozilik hisoblanmaydi. Qadardagi bo'lib o'tadigan hodisalarga rozilik iymon hisoblanadi. Qadarning ya'ni tajallisi u vasf sifatida sifatlab qo'yilgan hodisani yuzaga keltirgan odamga rozilik deyilmaydi buni. Mana shu joyda bizning Maturidiylarda bitta masalada ixtilof bor. Masalan, bir inson o'zining kofir ekanligiga, ya'ni kufr ishini qilayotganiga rozi bo'lishligi kufr. Lekin boshqaning kufr amaliga rozi bo'lishligi to'g'risida mashoyixlar ixtilof qilgan. Ba'zilar kufr deydi, ba'zilar bo'lsa u kufr bo'lmaydi deydi. Demak, bu masalani men soddaroq tushuntirishga harakat qilyapman. Sababi juda ham falsafiy kalom ilmi mujodalasi ichida qaynagan mavzulardan. Qazo va qadar masalasi. Biz nima deymiz? Yaxshilik, yomonlik qazo va qadar Allohning yozgani bilan bo'ladi.
yozganda Alloh taolo hukm bilan yozgani yo'q. Alloh taolo uni sifat bilan yozib qo'ydi. Xuddi buning misoli bir bolani o'qitdingiz, 10 yil ta'lim berdingiz, endi imtihon kuni undan imtihon savollarini beryapsiz unga, topshiryapsiz. Aytyapsizki, bu bola 5 baho oladi. Yozib qo'yyapsiz o'zingizni yon daftarchangizga. Yozib cho'ntakka solib qo'ydingiz. Ikkinchi bir o'quvchingizni yaxshi o'qimaganligini bilasiz, imtihon varaqalarini qo'liga berib, o'zingiz yozib qo'yyapsiz. Bu odam, bu bola 2 baho oladi deb qo'ydingiz. Endi sizni bu yozgan narsangiz 2 talabaning baho olishligiga daxl qilmaydi. Daxli yo'q, ya'ni siz yozganingiz sababli u 5 bunisi 2 olmaydi. Ular o'zlarining o'sha narsaga bo'lgan iqtidorlari, harakatlari, tanlovlari bilan 5 olgan 5, 2 olgan 2 oladi. Va 2 5 olgan odam kelib sizga siz cho'ntagingizdagi yon daftarchangizga yozib qo'ygan yozuvga ko'ra men 2 oldim deyishligi ne kadar noto'g'ri? Qadarda bo'lgan hodisalarda o'zining jinoyatini qadardan ko'rish ham shu qadar noto'g'ri. Demak, biz qadarda bizga tanlov ixtiyori imkoniyati berilgan, bizga haq yo'l ko'rsatilgan, haq yo'lning da'vatchisi payg'ambar alayhissalotu vassalom omonatni yetarli darajada yetkazib ketganlar, tanlov xususiyati bizda qoldi. Haqni tanlaganlar najot topadi va ular ham qazoda yozilgan Allohning ilmi azaliysi asosida haqqa erishadi. Botilni tanlaganlarga Alloh taolo botilni ham shart sharoitini qo'yib beraveradi va ularga botilni tanlagani uchun jazo beradi. Nima uchun jazo beradi? Ularni qazoda majburlamaganligi uchun. Agar majburlaganda edi, jazo soqardi. Majburlamagan, uni albatta jazosini berishlikka haqli bo'ladi. Demak, biz sodda tarzda shuni bilishimiz kerak. Allohning qazo va qadari yozuvida turibdi. Sizi bizga u berkitilgan, bilmaymiz ertaga nima hodisa, nima voqea bo'lishligini. Shuning uchun biz ertangi bo'ladigan hodisa voqealarimizda har doim haqqa eltishi mumkin bo'lgan yo'lni tanlash, uning ilmini o'rganib, unga amal qilishlikka harakat qilish, Alloh tavfiq bersa alhamdulillah, erisha olmasak subhanalloh deb yo'lda davom etishimiz kerak. Qilib qo'yib ishini keyin uni qadarga to'nkamaslik kerak. Shu o'rinda Umar Xayyomga tegishli deya ba'zi baytlarni tarqatgan mujassimalar, o'sha qadariylarning e'tiqodini qo'llab-quvvatlovchi baytlar bor. Buni ulamolar tekshirib, tahqiq qilishib, Umar Xayyomga aloqasi yo'qligini isbotlashgan. Masalan, bir baytni aytishadi. Azalda loyimni qorganda Xudo bilardi ne bulur fe'limda paydo, hukmidan tashqari emas gunohim, ne uchun mahsharda beradi jazo, degan bayt. Bu baytning ma'nosiga ko'ra qadarda yozilgan-ku gunohlarim. Endi shu gunohni qadarga ko'ra amal qilyapman. Qiyomatda nimaga menga jazo beradi, degan e'tiroz bor. Bu ahli sunnaning gapi emas. Ulamolar buni Umar Xayyomga ham aloqasi yo'q deyishadi. Buni kimdir o'rtada to'qib Umar Xayyomning orqasiga berkinib olib tarqatgan. Bugun ham shunaqa qilishyapti-yu. Buxoriy rahimahullohning orqalariga berkinib olib Imom Maturidiyni adashganga chiqarishyapti. Xuddi shu uslub bo'lgan, qadimda tarixda bo'lgan. Demak, Allohning hukmidan amallarimiz tashqari emas, lekin Allohning hukmi bilan yozilmagan yozuv. Vasfi bilan yozilgan. Allohning vasfidan tashqariga chiqib ketishi mumkin emas. Alloh bilib turadi uni. Bo'lgan hodisani bilishligi, uni ya'ni bilmay qolishligi Alloh sifatiga noloyiq sifat hisoblanadi. Oddiy o'qituvchi bilyapti 10 yillik o'quvchisining nima baho olishligini. Alloh subhanahu va taolo azali abadiy ilmi bilan bandaning nima ish qilishligini biladi. Allohning bilish sifati u. Lekin o'sha bilishlikdagi qazoga yozilgan narsalar bizning qiladigan ishlarimizning vasfi, sifati, hukmi emas. Hukm bilan sifatni farqi bor. Hukm bo'lganda buyruq bo'lardi.
u amalga oshishligi majburiy bo'lardi. Majburiy amalga oshgan narsalar to'g'risida qiyomatda so'ralishlik noto'g'ri bo'lardi. Mana shunga o'xshagan nozik joylar bor. Shularni biz ahli sunnaning nuqtai nazaridan ajratib olishimiz kerak. Imom Abu Hanifa rahimahullohni vasiyat degan kitoblaridan ba'zi narsalarni keltirgan ekanlar Aliyul Qori Abu Hanifa rahimahulloh aytadilarki, "Nuqirru bi annalloha ta'ala amara al-qalama bi an yaktuba va fi nusxatin bi an uktub. Faqala al-qalam madha aktubu ya rab? Faqala Alloh ta'ala uktub ma huwa ka'inun ila yawm al-qiyama." لقوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر يعني الحديث مقتبس من القرآن لأنه صلى الله عليه وسلم كان في معرض التبيان ومجمل الأمر أن القدر وهو ما يقع من العبد المقدر في الأزل من خيره وشره وحلوه ومره كائن منه سبحانه بخلقه وإرادته ما شاء كان وما لا فلا. Demak Abu Hanifa aytibdilarki, biz qaror qilamiz, ya'ni bunga iymon keltiramiz, buni tasdiqlaymiz. Alloh taolo qalamga buyurdi, yozishlikni buyurdi. Boshqa bir nusxada qalamga ya'ni yozishlikni buyurdi. Bi an aktuba bor, bi an yaktuba. Ikki xil moziy muzorida kelgan ekan. Qalam aytdiki, "Maza aktubi ya rob?" Ey Parvardigoro, nima yozay deb so'radi qalam. Alloh subhanahu va taolo aytdiki, "Uktub ma huwa ka'inun ila yawmil qiyama." Qiyomatgacha bo'ladigan narsalarni yoz dedi. Alloh taolo birinchi qalamni yaratdi. Avvalama xalaqallohu al-qalam. Qalamni yaratdi Alloh taolo birinchi va o'sha qalamga butun borliqdagi qazoyu qadarni buyurdi yozishlikni. Alloh taoloning hadis sharifda kelgan bu xabarni tasdiqlovchi Qur'onda oyat bor. Oyatda Alloh taolo aytadiki, "A'udhu billahi minash-shaytonir rojim, kulli shay'in fa'aluhu fi zubur." Har bir narsa, demak, zuburda, ya'ni azalda lavhul mahfuzda yozilgan. Va kullu sagirin va kabirin mustator. Har bir kichik va har bir katta mustator. Satrlangan satrda mavjud. Ya'ni deydilar, ya'ni hadisi sharif mana bu Qur'on oyatidan iqtibos, ya'ni Qur'ondagi mana bu oyat, bu oyat Qamar surasi, Qamar surasining oxirgi oyatlaridan. Shu oyatni iqtibosi yuqoridagi. Qalam qanday yozganligi, qanday yaratilib unga nimalar buyurilganligi to'g'risidagi hadis yuqoridagi oyatni tasdiqlar ekan. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har doim Qur'oni Karim oyatlarini tasdiqlovchi va bayon qilib beruvchi vazifasiga egalar. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning vazifalari Qur'onga nisbatan bir vazifalari tibyon, ya'ni tabayyun qilib berish. Oyatda mujmal bo'lib qolgan gaplarni, mujmal degani bir yig'indi so'zlarni ochib berish. Payg'ambar alayhissalomning sifatlari. Demak, azalda bandaning qadarida uning ustida o'tadigan yaxshilik va yomonlik, achchiq kun, shirin kun, barchasi Alloh subhanahu va taoloning yaratishligi bilan sodir bo'ladi, Allohning irodasi bilan joriy bo'ladi. Xohlagani bo'ladi, xohlagani bo'lmaydi. Bular, ya'ni yuqorida aytamiz, sifat ma'nosida yozilgan bo'ladi. Biz qilgan ishimizdan javobgarmiz. Bizning qiladigan ishimizdan javobgar ekanligimiz qadardagi yozilgan yozuvni o'zgartirmaydi. Ya'ni qadardagi qazo yozilgan yozuv, uni faqat va faqat Alloh biladi. Lavhul mahfuzdagi yozuvni va farishtalarning qo'liga berilgan qadar masalasidagi yozuvni farishtalar ham biladi. Lekin banda bilmaydi.
asıl kadar kaza Allah'ın sıfatlarından bir sıfat. Allah'ın kazası kadarını fakat ve fakat Allah Teala biledi. Demek umumi manada yeryüzünde bol edigen her bir narsa Allah'ın hakışı, Allah'ın ilmi, Allah'ın kaderi, Allah Subhanahu ve Taala'nın kazası bilen cari boledi iken ve levh-ül mahfuzda yazılgenge köre cari bolerken levh-ül mahfuzda yazılgen yazu sıfat iken, yani sıfatlab yazılgen hukum emas, bolsun deyip yazılmayken, bolede deyip yazılgen. Oşan üçün oşa bolede degen sıfat cümlege biz cevapgarlık hısını sedişimiz gerek. Kıgan işimizden biraderler, cevap veremiz. Kim nimeni talle yaptı, kim kaysı safke otuvalı yaptı, cevap veredi. Şunun üçün kaza ve kaderge ayıp tunkeşlikini yığıştırış gerek. Ahl-ı sünnet vel cemaa mutezilelerden, kaderilerden bu cihatte anca üstün ve vasat doğru yolunu topgen bo'lishadi. Birodarlar, qisqaroq qilamiz. Shu bilan bugungi aqida matniga tegishli darsimizni yakunlaymiz. Inshaalloh robbil alamin, duolaringizda bizlarni eslab turinglar. Alloh nasib qilsa, keyingi suhbatlarda yana Fiqhul Akbar matnini sharhini davom ettirishlikni harakat qilamiz. Subhanakallohumma va bihamdik نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونطوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي